Assalomu alaykum qadrli Pavlovning ishqbozlari. Bugungi videoda o'tgan videolarda hozir mana shu ildiz tomirchalarini qanday ekishdi, qanday qilib ko'katishdi o'rgatgan bo'lsak, endi hozir o'shani 10 kundan keyin rezultatini ko'rsatamiz. Qarib 8-9-10 kunlar bo'lib qoldi. Bulari keyin o'tkazilgan. Bu hozir pisokdas. Bu pisok hozir mayin pisokda juda yaxshi rezultat beradi. Mana pisokda hozir pinning ochilishi uchun qo'yilganda ustidagilar o'zi daraxt bo'lib ko'karib chiqish boshladi o'zi. Tag qismlari pinnikka turibdi. Havo olgandan keyin mana zo'r chiroyli rezultat. Xo'p, kimga mana shunaqa ildiz tomirlar kerak bo'lsa, uyalmasdan bemalol telefon qilib zakaz qilishim mumkin. Tomirlar cheklanmagan. Ildiz qalamchalar mana 10 kunda mana shunday qilib pinni ortadi. Buni stakanga o'tkazib bo'ladi, keyin birdan o'sha agat olib, juyani olib, o'sha ikkadigan joyingizga bir piyola biogomusga bilan qo'shib o'shani mana shularni eksa bo'ladi bemalol. Bunda xo'p, stakanchada ko'proq mehnat talab qiladi. Hamda endi tezroq unib chiqish uchun bir joylarga o'tkazish uchun chiroyli qilib o'tkazsa bo'ladi stakanchada. Mana hozir rezultati siz 10-chi kunda bo'lamiz. 10 kunda o'zi yaxshi natija. Ustiga olamiz uni. Mana hozir 4-ta 5-ta bo'lib pinnik otgan. Buni 2-dan keyin bittasini qoldirsa bo'ladi bemalol. Xo'p. Mana yana natija. Bulari xo'p, yana bir 3 kundan keyin o'zi pinnik otish boshlaydi. O'zi pinniklar yorib chiqish boshladi. Buni ham o'zi bir qadar kuzatib o'tamiz chiqqani. Bu biogomusda bo'lgan. Biogomusda qo'yilgan. Biogomusda pisokga qanday biogomus bilan pisok natijasi pisokda qo'ysa yaxshiroq natija berar ekan. O'tgan yili biogomusda qilganda hozir pisokga qo'yilganda mana pinnik otishdi, boshladi o'zi. Buni ham stakanga o'tkazsa bo'ladi. O'zi pinnik otdimi, o'tkazsa bo'ladi buni. Tayyor degani. Mana hammasi pinnik o'tgan. Mana shu hozir bitta yashikchada 500-tadan bor. 500-tadan qo'yilgan. Kimga mana shunaqa pinnik otgani yoki stakanga o'tkazish boshlanadi ertadan nasib bo'lsa, bunga ham xo'p, Pavlovning niholariga ham bir hafta 10 kunlik, bir oylik niholariga ham zakaz olaveramiz. Kimga ildiz qalam kerak, kimgadir pinning otilgani kerak bo'lsa, kimgadir stakanchaga o'tkazilgan bir oylik ko'chati kerak bo'lsa, aloqa chiqasida hamda bir yillik Pavlovning ko'chatlari ham bor. Daraxti bor, bir yillik daraxti bo'ladi. Bir yillik daraxtlardan bor. Xohlasanglar o'shalardan ham zakaz qilaverasizlar. Narxlari telefon orqali tushuntirib o'tamiz. Kimga qanaqa qilsa kerak bo'lsa. Buni hozir ekish kerak. Hozir ayni mavsumi endi rivojlanib boryapti. Keyin ekib olib chiqqandan ko'ra ko'rgan zahoti olib qancha qurbiz yetsa, qancha ko'p yetsangiz o'shancha ko'p daromad. Bunda o'shancha ko'p daromad bo'ladi. Qancha ko'p yetsa o'shancha ko'p daromad olasiz. Mana shu hozir tipisini to'ldirib stakancha qilib tashlanadi. Ildiz qalamchalarni stakanga o'tkazib niholcha qilib, bir oylik niholcha qilib sotamiz. Mana shu niholchadan ancha zo'r daromadi bor. Sizlarga ham tavsiya qilaman, daromadli biznes.